Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanida namunali qishloq xo'jalik ishlab chiqarish kompleksi innovatsion logistika markazini tashkil etish borasida Surxon Golden Trade mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan eng zamonaviy agrar talablarga javob beruvchi yuqori rentabelli qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirishni tashkil etish ushbu mahsulotlarga respublika ichki bozoridagi hamda chet elda bo'lgan barqaror talabni qondirish, import tovarlari o'rnini bosuvchi mahalliy ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish borasida tashkiliy ishlar boshlab yuborilgan. Yaratilayotgan logistika kompleksi o'z ichiga qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlash, qadoqlash quvvatlari, quritilgan meva-sabzavot mahsulotlarini ishlab chiqarish, oddiy va sanoat muzlatgichli omborlarda saqlash, intensiv bog'lar, uzumzor va issiq xonalarni sanoat ishlab chiqarish majmualarini o'z ichiga oladi. Surxondaryo viloyatining Sariosiyo tumani 201 mingga yaqin aholiga ega bo'lib, qishloq xo'jaligida bog'dorchilik va uzumchilik sohalari rivojlangan. Meva-sabzavot, bog' va uzumzorlarning umumiy maydoni 3,5 ming gektar yer maydonini egallagan. Tumanda yetishtirilayotgan qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlash katta istiqbolli natijalarga erishish uchun ishonchli va barqaror zamin bo'lib hisoblanadi. Markazni tashkil etishdan asosiy maqsad tumanda yetishtirilgan qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlashning zamonaviy innovatsion usullarini joriy etish, ajratilgan hududda qishloq xo'jaligi korxonalarini namunaviy tashkil etish va uni rivojlantirish, sifatli va eksportbop qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish, ichki va tashqi bozorda doimiy hamda barqaror iste'molchilarga ega bo'lish, mahalliy aholini ish bilan ta'minlash, shu orqali aholi daromadlarining muayyan darajada o'sishiga hissa qo'shish, qishloq xo'jalik ilmi va amaliyotini mukammal biladigan yetuk kadrlarni tayyorlash. Loyiha birinchi navbatda bevosita logistika markazi, ya'ni mahalliy aholi tomonidan yetishtirilgan keng turdagi qishloq xo'jalik mahsulotlarini birlamchi qayta ishlab, qadoqlab, chet elga eksport qilishdan boshlanadi. Buning uchun ajratilgan hududda meva va sabzavotlarni quritish, tezkor muzlatishga mo'ljallangan Italiyaning Zanutti kompaniyasining zamonaviy uskunalari ishga tushiriladi. Uskunaning yillik quvvati 20 ming tonna yoki 25 million Amerika Qo'shma Shtatlari dollariga teng bo'lib, nafaqat Sariosiyo tumani, balki qo'shni tumanlarda ham yetishtirilgan meva sabzavotlarni qayta ishlash imkonini beradi. Quritilgan hamda muzlatgich omborlarda saqlangan meva sabzavot mahsulotlarini yil davomida, ayniqsa mavsumdan tashqari vaqtda sotish mahsulotga yuqori qo'shimcha qiymat qo'shish bilan farqlanadi. Tumanning geografik joylashuvi esa korxonaga yangi istiqbollar ochib beradi. Qo'shni Tojikiston davlati orqali qayta ishlangan mahsulotlar eng qisqa yo'l bilan Xitoy davlatiga kirib borish imkoniyatini beradi. Kompleksdagi ishlab chiqarish quvvatlarining yana bir turi dukkakli mahsulotlarni qayta ishlash hisoblanib, Sariosiyoga qo'shni bo'lgan Denov, Qumqo'rg'on, Sho'rchi tumanlaridagi fermer xo'jaliklar tomonidan boshoqli don ekin maydonlaridan bo'shagan yerlarda dukkakli mahsulotlarni takroriy yetishtirilishi fermerlarni yangi istiqbollarga, qo'shimcha daromad manbayining yaratilishiga olib keladi. Loyiha yiliga 35 ming tonna mahsulotni qayta ishlash yoxud 25 million Amerika Qo'shma Shtatlari dollariga teng mahsulot eksport qilish imkonini beradi. Qo'shimcha qiymat yaratish, bundan tashqari qayta ishlash quvvatlarini yildan yilga oshirib borish maqsadida tumanning Sofiyon hududida 900 gektar yer maydonida intensiv bog' tashkil etish rejalashtirilib, shundan 2018 yilda bog'ning 300 gektar maydoniga chet elda xaridorbop bo'lgan bodom, 2019 yilda 400 gektar maydoniga gilos va 200 gektar maydoniga uzumzor tashkil etilib,
olingan hosil to'laligicha eksportga yo'naltirilishi ko'zda tutilgan. Mahsulot yetishtirilishini uzluksizligini ta'minlash maqsadida tumanning O'zbekiston hududida 30 gektar yer maydonida zamonaviy issiqxona tashkil etilib, 20 gektar maydonida tez hosilga kiruvchi shaftoli va 10 gektar maydonida limon ko'chatlari ekiladi. Zamonaviy issiqxona uskunalari Italiya hamda Gollandiyaning ilg'or kompaniyalaridan olinishi nazarda tutilgan. Ishlab chiqarishni diversifikatsiyalash, import o'rnini bosuvchi mahalliy ishlab chiqarishni tashkil etish maqsadida tumanning O'zbekiston hududida ijtimoiy ahamiyatga ega bolalar tagliklari ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yilib, yillik 44 million Amerika Qo'shma Shtatlari dollariga teng mahsulot ishlab chiqarilishi rejalashtirilgan. Innovatsion texnologiyalarga asoslangan zamonaviy logistika ishlab chiqarish kompleksi ishga tushirilishi, hududdagi 3000 nafar fuqaroni doimiy ish o'rni bilan ta'minlash, fermer xo'jaliklariga qo'shimcha daromad manbalarini yaratish, aholi tomorqa xo'jaliklarida yetishtirilgan mahsulotlarni chuqur qayta ishlash, shu orqali ishlab chiqarilgan mahsulotlarga yuqori qo'shimcha qiymat yaratish, 50 million Amerika Qo'shma Shtatlari dollari miqdorida import mahsulotlari o'rnini bosuvchi mahalliy ishlab chiqarishni rivojlantirish, yiliga 105 million Amerika Qo'shma Shtatlari dollari miqdorida eksportni amalga oshirish imkoniyatini beradi. Shu bilan birgalikda yaratiladigan ko'p tarmoqli logistika kompleksi mahalliy aholi turmush tarzini tubdan o'zgartirishning ishonchli zamini bo'lib xizmat qilishiga, respublikada namunali qishloq xo'jaligi korxonalari tizimi boshlanishiga, aholi zich istiqomat qiladigan yangi bozorlarga yo'l ochishga, hudud eksport potensialini rivojlantirishga xizmat qiladi.